Alaykum, hurmatli obunachilar. Namangan tumani Tepo'ron qishlog'idamiz, obunachilar. Mana bunday to'qli qo'ylarimiz keldi, mana, obunachilar, ish chiqarmagan variantidan keldi, mana, obunachilar, mana ko'ringlar. Jonivorlar o'ta quloq boshlari butun, yuzlari ham o'ta go'zal holatda, mana qaranglar. Basharalarini. Jonivorlar haqiqiy maza qilib boqadigan variantidan keldi, mana, obunachilar, mana. Ko'ringlar. Jonivorlar o'ta kashtandi zo'rlaridan keldi, obunachilar, mana. Bo'ylari 75. Mana, obunachilar, oyoq qo'llari ham o'ta kelishgan holatda, mana dumboshlari ham tikka ayri dumbasidan, mana. Ko'ringlar. Mana uzoqroqdan ham olib ko'rsataylik, mana videoda yaqin mana katta katta ko'rinib qolyaptigan obunachilarimizga mana uzoqroqdan ham olib ko'rsatamiz, mana, obunachilar. Bemalol borganda o'lchab olaverasizlar. Bo'ylari 75 plus 75 ga beraveramiz, mana plyus minus mana. O'ttalarni ham mana o'tta gigantlaridan keldi, mana. Kashtanni zo'rlaridan keldi. Mazza qilib bolasini olib yuraman degan va Hoji tog'a, hoji onalarimizga mana qo'ydi legendasidan keldi, mana. Musofirdagilar ham telefon qilaverasizlar. Telegram, WhatsApp nomerlarini qoldirib ketamiz. Telegram, WhatsAppda telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, mana, obunachilar, mana. Kanalda obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, laykni bosib qo'ysalaring, tanish bilishlarga tarqatib, ko'ruv soni yaxshi, obuna bo'lmayapti, obunachilar. Obuna bo'lib, otangga rahmat deganda otasiga ming rahmat, mana. Qo'ylarni maynaqalardan chiqarib turamiz. Mana. Quloqlarini qaranglar, mana qo'ydi, quloqlari ham haqiqiy kelishgan. Ya, butun qulog'i hammasini, mana, obunachilar, mana. Ko'ringlar. Dumboshlar ham tikka. Haqiqiy suyakchan variantidan maza qilib o'zim birinchi bolasini olib yuraman degan obunachilarimizga keldi, mana. Qo'ydi haqiqiy zo'ridan. To'qli qo'ylar, mana tish chiqarmagan hali, obunachilar, mana. Ko'ringlar. Jonivorlar. Mana, obunachilar, mana. Bu narxiga kelsa, obunachilar, bu narxi to'rttalasini bir joyga olaman deganga 2 800 000 dan arzanadan xayri bor, telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, mana. Vodiy bo'ylab dastavkasi 2 800 000 dan bizni bo'ynimizda vohalarga kelishamiz narxini. Xazina dastavkasiga qo'shilib qoladi. Vodiy bo'ylab dastavkasi tekin 2 800 000 dan yetib boradi, mana, obunachilar, ko'ringlar. Jonivorlar haqiqiy maza qilib boqib beraman degan variantidan keldi, mana. Obunachilar, mana. To'rt bosh bir-biridan chiroyli to'qli qo'ylarimiz keldi, mana. Mana, obunachilar. Maza qilib birinchi bolasini olib yaxshi bir qo'chqor qo'shib o'zim tarbiyalab boqib beraman degan obunachilarimizni qo'yib keldi, mana, obunachilar, mana. Ko'ringlar. Ha, jonivorlar. Ko'ringlar. Telefon nomerlarini qoldirib ketamiz. 94lik 046 36 15 telefon qilib aloqaga chiqib ko'rasizlar, obunachilar. Layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysalaring, tanish bilishlarga tarqatib, sizlarga SMS tarzida borib turadi. Layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysalaring, sizlarga qo'ygan videolarim SMS bo'lib borib turadi. Ko'pchilik telefon qilishyapti, sotilib ketganda telefon qilishyapti. Mana shuni obuna bo'lib qo'ysalaring, sizlarga SMS tarzida borib turadi. O'zlaringga foyda. Obunachilar. Video uchun xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.